Milliy armiyamiz tom ma'noda jonajon vatanimizning mustahkam qalqoniga aylanib bormoqda. Eng muhimi, bu jarayonda harbiy xizmatchilar davlatimiz tomonidan har tomonlama qo'llab-quvvatlanmoqda. Ayniqsa, ularni uy-joy bilan ta'minlash borasidagi ishlar ko'lami yil sayin ortib bormoqda. O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari tashkil topganligining 31 yilligi hamda Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan Samarqand shahrining Qorasuv massivida bunyod etilgan ko'p qavatli uylardan 90 ta xonadonni Mudofaa vazirligi tizimida faoliyat ko'rsatib kelayotgan harbiy xizmatchilarga topshirilishi harbiylar, ularning yaqinlari uchun 14 yanvar Vatan himoyachilari kuni bayrami oldidan tom ma'noda munosib sovg'a bo'ldi. Viloyat hokimligi, Markaziy harbiy okrug qo'mondonligi, sektor rahbarlari, yangi xonadon sohiblari va ularning yaqinlari ishtirok etgan tadbirda mamlakatimiz mudofaasini ta'minlash, milliy armiyamizning salohiyatini har tomonlama oshirish borasida amalga oshirilayotgan islohotlar haqida so'z borib, bu jarayonda eng avvalo Vatan himoyachilarining oilaviy sharoitini yaxshilash, farovon hayot kechirishini ta'minlashga qaratilayotgan e'tibor harbiylarni ona vatan himoyasiga mas'uliyat bilan yondashishida muhim ahamiyatga ega ekanligi ta'kidlandi. O'zim ham qurolli kuchlar safida xizmat qilib, nafaqaga chiqqanman. Biz ishlagan paytlarda bu sharoitlar harbiylarga bunchalik e'tibor bo'lmagan. Hozirgi paytda sharoitlar harbiylarga e'tibor, oliy bosh qo'mondonimiz, prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev tomonlaridan juda e'tibor katta bo'lyapti qurolli kuchlarimizga. Chin ko'ngildan xizmat qilishga hamma shart-sharoitlar yaratilgan. Katta mikrorayon qurilib, 100 dan ziyod harbiylarga uylar berildi. Buni faqat bizga davrda orzu qilsak bo'lardi. Harbiylar qo'llab-quvvatlanyapti. Harbiylar farzandlari o'qishga kirish uchun imtiyozlar yaratilgan. Hozirgi paytda harbiylarimizdan talab qiladigan narsa vatanni himoya qilish, tinchlikda asrash, nafaqadagi mana harbiylar, ota-onalar shunday shart-sharoitlarni ko'rib juda xursand bo'ldik. Katta leytenant Muhammadjon Qambarov Samarqand garnizonidagi harbiy qismlardan birida bo'linma boshlig'i o'rinbosari bo'lib xizmat qiladi. Bugun u va oilasining ham quvonchi cheksiz. Muhammadjon Qambarov harbiylar uchun bunyod etilgan xonadonlardan birining sohibi bo'ldi. Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan biz Mudofaa vazirligi harbiy xizmatchilariga ipoteka asosida ko'p yillik kredit asosida uy-joylar topshirildi. Bolalar uchun yaratib berilayotgan o'sha o'yingohlar, sport maydonchalari juda ko'plab imkoniyatlar yaratilgan. Bunaqa sharoitda yashab turganimdan faxrlanaman. Biz harbiy xizmatchilar vatanimiz sarhadlarini qo'riqlashda ko'nglimiz xotirjam bo'lib, o'z xizmatimizni ado etishda hech qanday qiynalmasdan xotirjam xizmat olib bora olamiz. Foydalanishga topshirilgan uylar zamonaviy loyihalar asosida qurilgan bo'lib, bu yerda bir oilani farovon yashashi uchun barcha shart-sharoitlar yaratilgan. Keng va shinam xonalar, issiq suv, elektr energiyasi, tabiiy gaz, isitish tizimlari bilan ta'minlanganligi yangi uy sohiblariga manzur bo'lmoqda. Ona sifatida juda hamma xursandman. Mana davlatimiz tomonidan bayram kuni kuyovimizga mana shunaqa uylardan berildi. Sharoitlari juda ham yaxshi. Keng shinam xonalardan iborat, oshxonasi bor, hamma yotoqxonasi, bolalar xonasi issiq shinam uylardan iborat. Serjant Jamshid Hayitmurodov ham harbiy sohada mehnat qiladi. U ham Qorasuv shaharchasida harbiy xizmatchilar uchun foydalanishga topshirilgan yangi xonadonlardan biriga ega bo'ldi. 4 ta farzandim bor. 3 xonali uy oldim hozir. Prezidentimizga katta rahmat. Va shuncha g'amxo'rlik qilganlari uchun harbiylarga. Uyli bo'lganligim uchun farzandlarim juda xursand. Ota-enam, ukalarim, qardoshlarim, jo'ralarim hammasi tabriklayapti uy bilan deb. Bundanda yanada yaxshiroq xizmat qilishga bizlar tayyormiz. Katta serjant Bektosh Meliqulov esa ko'p yillar harbiy sohada mehnat qildi. Yaqinda nafaqaga chiqqan Bektosh Meliqulovning oilaviy sharoiti hisobga olinib, unga ham 3 xonali uy ajratib berildi. Bugun oilasi, farzandlari bilan shinam uyga ko'chib o'tgan oila sohiblarining quvonchi cheksiz. 14 yanvar bizga quvonchli, qo'shaloq bayram bo'ldi. Shunday chiroyli, shinam, issiq uylar bilan ta'minlandi. O'zimiz uyimiz bo'ldi, endi mana boshxonali bo'ldik. Sharoitlari esa yaxshi, issiq suv, sovuq suv, hammasi joyida. Sovuqda ham qiynalganimiz yo'q, mana uylar issiq. Chindan ham yangi qurilgan uy-joylar o'zining me'moriy qiyofasi, zamonaviy ko'rinishi bilan ajralib turadi. Turar joy binosi atrofida yaratilgan infratuzilma obyektlari hududga ko'rk bag'ishlab, mo'jaz shaharcha qiyofasini kasb etgan. Shinam xonadonlar farovon hayot kechirish uchun barcha zarur shart-sharoitlar infratuzilma tarmoqlari bilan ta'minlanib, maishiy ro'zg'or buyumlari bilan jihozlangan. Tadbir ishtirokchilari uylarda yaratilgan qulayliklar bilan yaqindan tanishar ekan, bunga yana bir bor amin bo'lishdi. Meni olib Bektoshjon
23 yıldan beri harbiyde hizmet kıldım. Prezidentke rahmet. Şu derecede oradan iyilerden teminlenken. Bana kıyıp oturup ben. Şunu guvahı bu. Zamanımız tınç olsun. Osmanımız misafa olsun. O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari tashkil etilganligining 31 yilligi hamda 14 yanvar Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan Samarqand viloyatining Urgut tumanida Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari harbiy xizmatchilari va ularning oila a'zolari uchun yangi xizmat uylari ham foydalanishga topshirildi. 39 ta xonadondan iborat uylarning chegarachilar uchun qurib foydalanishga topshirilgani yurtimiz sarhadlarini himoya qilayotgan Vatan posbonlariga qaratilayotgan e'tibor va g'amxo'rlikning amaliy ifodasidir. Ularni topshirish tadbirida viloyat hokimligi, harbiy ma'muriy sektor vakillari va keng jamoatchilik ishtirok etib, mamlakatimiz qurolli kuchlari tizimida xizmat qilib, sarhadlarimiz daxlsizligini ta'minlash yo'lida sadoqat bilan xizmat qilayotgan harbiylarning sharafli xizmatini e'tirof etishdi. Namanganlik Qobiljon Abduqahhorov 12 yildan buyon Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlarida xizmat qiladi. Qobiljon va uning turmush o'rtog'i Dilnozaning bugun quvonch cheksiz. Ularga bayram arafasida 3 xonali zamonaviy xizmat uyi topshirildi. Bizaga o'sha ko'p qavatli xizmat uylaridan biriga kirish nasib qildi. Bundan biz juda ham xursandmiz. Bu yerdagi sharoitlar endi farzandlarimizga yaratilgan sharoitlar, yangi qurilgan uylar, u yerdagi jihozlar barcha-barchasi bizga va bizning oila a'zolarimiz uchun hammasi muhayyo qilib berilgan. Shu o'rinda yurtboshimizga, qurolli kuchlarimiz oliy bosh qo'mondoniga rahmat aytib qolamiz. Endi farzandlarimiz bu uylarda mazza qilib yayrab yashashadi. Farzandlar oilamiz tinch bo'lgandan keyin biz ham o'z xizmatimizni sidqidildan va jonkuyonaning holatda amalga oshiramiz va davlatimiz chegaralarining daxlsizligini doimo mustahkam saqlashga va'da beramiz. Ko'p qatori bizaga ham shu yangi uylarda nasib qildi. Biz ham uylik bo'ldik, xizmat uyiga ega bo'ldik. Farzandlarim bilan ko'chib keldik yangi uyga. Bu uy bizga juda ham ma'qul bo'ldi. Sharoitlari ham juda ham yaxshi. Hozirgi zamon talablariga javob beradigan sharoitda qurilgan. Avvalambor bizga shunday sharoitlarni yaratib bergan yurtboshimizga minnatdorchiligimizni bildiramiz. Ijara uylarda yashardik. Endi ijara uyda yashashda ham o'ziga yarasha qiyinchiliklari bor. Mana o'zimiz uylik bo'ldik. Xotirjam xo'jayinimiz ishdan kelishlariga ishdan kutib olib, bemalol o'tiramiz. Misol kishining ham ko'ngillari to'q, ishda xotirjam, oilalardan ko'ngillari albatta to'q bo'lgani uchun xotirjam ishlaydilar. Jizzaxlik kichik serjant Norbek hamda uning rafiqasi Dildora Qurbonovalar ham yangi uyga ko'chib o'tganligidan mamnun. Ayniqsa, xonadondagi qulay shart-sharoitlar uy bekasini quvontirdi. Hamma sharoitlari bor. Bolalar xonalari, yotoqxonalari alohida. Oshxonalari bor, mebellari hamma narsasi yetarli. Oilamiz yo o'zimiz hammamiz baxtlimiz. Mana maktablar yonida ekan, bog'chalar yonimizda ekan. Oldin oraliq masofa katta 30 km 40 km'dan qatnab ishlardik. Bizga ancha qiyinchilik tug'dirardi. Hozir mana ish joyimiz yaqin. Bola chaqamiz hammasi yangi uyda, yangi sharoitlarda, xavotirsiz xizmat olib boryapmiz. Navoiylik Begzod Yarashev ham Vatan himoyachilari kunini yangi xonadonda nishonlaydigan bo'ldi. U va oilasi yurtimizda yosh harbiy xizmatchilarning oilasiga qaratilayotgan e'tibordan xursand. Bundan keyingi xizmatlarimizda ham shijoat bilan, sergaklik bilan vatanimiz chegaralarini daxlsizligini qo'riqlashga va'da beramiz. Mana shunday shinam, qulay, xavfsiz bo'lgan uylarni taqdim etdilar. Bundan buyog'iga vatanimiz daxlsizligini qo'riqlaydigan umr yo'ldoshlarimizni shunaqa shinam uylarda, qulay sharoitlarda har doim yaxshi kayfiyatda kutib olishga harakat qilamiz. Bundan oldingi yillarda biz ijara turib, hattoki mehmon kutib olishga ham sharoitimiz bo'lmagan. Endi bundan buyog'iga bemalol uyimizni to'g'ri mehmonlarga har doim ochiq. Albatta, harbiylarimizni davlatimiz tomonidan qo'llab-quvvatlanayotgani va vatan posbonlariga ko'rsatilayotgan bunday yuksak e'tibor va g'amxo'rlik ularni osmonimiz musaffoligi, sarhadlarimiz daxlsizligini ta'minlash yo'lida sadoqat bilan xizmat qilishga undamoqda.